Bugun juma, respublikamiz miqyosida harakatlanish xavfsizligi targ'iboti kuni sifatida e'tirof etilgan kun. Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali orqali muntazam ravishda namoyish etiladigan avtopatrul dasturi aynan bugun ham yo'l transport hodisalarining oldini olish chora-tadbirlari haqida muhim lavhalarni hukmingizga havola etadi. Unda bizga bu safar Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari hamkorlik qilishadi. Demak, yaqin 40 daqiqa davomida yoshlardan uzoqlashmang. Bizda qoling. Hozirgi kunda yo'llarimizda harakatlanish xavfsizligini ta'minlashda juda ko'plab ijobiy ishlar amalga oshirilyapti. Buni oddiy mutaxassis yoki oddiy haydovchi sifatida e'tirof etish mumkin. Masalan, agarda svetoforga to'xtaladigan bo'lsak, avvallari svetofor ishoralari quyoshli kunda yaxshi ko'rinmas edi. Hozirgi kunda yangi rusumdagi svetoforlarimiz har qanday ob-havo sharoitlarida haydovchi, piyoda va yo'lovchilarga aniq tiniq ko'rinayapti. Bundan tashqari, yo'l chiziqlarimiz mana tez-tez yangilanib turilibdi. Avvalgidek ko'rinmaslik holati yo'q. Undan tashqari mana hozir ko'pgina chorrahalarimizda yangilik, ya'ni o'ng tomonga doimiy harakatlanish ochilganligidir. Bu o'z navbatida tirbandlikni oldini oladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan bejiz haftaning har juma kuni harakatlanish xavfsizligi targ'iboti kuni sifatida e'tirof etilmadi. Zero, kasallikni davolagandan uning oldini olgan ma'qul. Targ'ibot katta kuch, shunday emasmi? Ayrim haydovchilar yoki piyodalarimiz tomonidan yo'l harakat qoidalarini qo'pol ravishda buzish holatlari, ya'ni svetoforning ta'qiqlovchi ishorasiga o'tish, kesib o'tish mumkin bo'lmagan yo'l chiziqlarini kesib o'tish yoki bo'lmasa mana oxirgi paytlarda bu juda ham ko'ngilsiz holatlar, yo'l belgilarini o'z boshimchalik bilan yo'llardan olib tashlash. Yo'l harakat qoidalarini 4-bandida shunday bir yozilganki, tegishli vakolatga ega bo'lmagan yuridik va jismoniy shaxslarga yo'l belgilarini, svetoforlarni o'z boshimchalik bilan olib tashlash yoki ularni to'sib qo'yish mumkin emas. Hozirgi kunda mana shu narsaga alohida to'xtalib o'tib ketishimiz kerak. Aynan turar joy dahalarida ayrim yo'l belgilarini fuqarolarimiz tomonidan olib tashlash holatlari kuzatilmoqda. Bu o'z navbatida nafaqat qoida buzarlik, balki keyinchalik yo'l transport hodisasini olib kelishga sabab bo'lishi mumkin. Demak, qoida buzarligi yo'l harakat qoidasining 3-bandini buzib, 3-19 yo'l belgisi, ya'ni qayrilish mumkin bo'lmagan joydan qayrilyapti. Qoida buzarligi. Keyingisi, demak, yo'l patrul xizmat xodimi hujjatlarni taqdim etishni so'raganda, siz haydovchilik guvohnomangiz, ogohlantirish taloningiz, transport vositasini qayd etish guvohnomasi hamda majburiy sug'urta polisini taqdim etishingiz kerak. Sizning vazifalaringiz. Demak, sizda sug'urta polisi mavjud emas. Xo'p, bu tomondan nima uchun burilib oldingiz? Yo'q, tushundik. Burilish 100 metr narroqda burilish bor. 100 metrdan siz qizg'onib mana bu yerdan burilib olyapsiz. Shunaqami hozir? Bilmay qo'yibman, ketdim. Albatta, chorraha bu xavfli joy hisoblanadi. Ko'pgina yo'l transport hodisalar aynan chorrahalarda sodir bo'lyapti. Shuning uchun chorrahada har bir haydovchidan hushyorlik talab etiladi. Birinchi navbatda chorrahada chapga burilayotgan yoki qayrilib olayotgan relissiz transport vositasining haydovchisi qarama-qarshidan to'g'riga yoki o'ngga burilayotgan transport vositalariga yo'l berishi kerak. Ammo ayrim haydovchilar tarafidan shoshqaloqlik sababli yoki biror bir joyiga shoshilayotganligi sababli qarama-qarshidan kelayotgan transport vositalarini ko'rmasdan turib yoki bo'lmasa bee'tiborlik oqibatida o'tkazib yubormaslik holatlari kuzatilmoqda. Buning natijasida ko'plab og'ir yo'l transport hodisalar sodir bo'lyapti. Va shuni aytib o'tib ketishimiz kerak, yo'l harakat qoidalarining chorrahalar umumiy qoidalarida
har bir transport vositasining haydovchisi chorrahada o'ngga yoki chapga burilayotganda yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarga yo'l berish kerak. Chorrahalarga o'rnatilgan video kuzatuv moslamalari orqali aniqlangan yo'l transport hodisalari asosan ikki xatolik. Biri haydovchining shoshma-shosharligi, ikkinchisi esa uning e'tiborsizligi oqibatida ro'y bermoqda. Eng achinarlisi, yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchigina emas, bundan boshqalar ham jabr chekishmoqda. Keyindagi lavhaga e'tibor qaratamiz. Lavhamiz qahramonlarni xatti-harakatlariga e'tibor beradigan bo'lsak, ikkinchi darajali yo'ldan kelib, transport vositasini bir necha kilometr naridagi burilish mumkin bo'lgan joydan orqaga burilmay, aksincha qarama-qarshi harakatlanayotganlarni guvohi bo'lamiz. Bu yog'in sochinli kunlarda ham xavfli-ku. To'g'ri. Demak, haydovchilarimiz yo'l berish kerak bo'lgan holatlarda imtiyozga ega bo'lgan haydovchilarni to'siqsiz o'tib ketishni ta'minlab berishlari kerak bo'ladi. Bu nafaqat chorrahalarda, balki oddiy yondosh hududdan chiqish joylarida, ya'ni yonilg'i quyish shoxobchalari, mahallalar yoki oddiy maktab bog'chalarida o'z farzandini olib ketayotgan haydovchilarga ham shu narsa tegishlidir. Ular harakatni boshlayotganda yo'ldan harakatlanayotgan barcha transport vositalariga yo'l berishlari kerak. Lekin ayrim haydovchilarimiz mana shunaqa holatlarda yondosh hududdan chiqayotganlarda telefonga yoki bo'lmasam magnitofonga chalg'ib yoki bo'lmasam yo'lovchilar bilan suhbatlashgan holda yaqinlashib kelayotgan transport vositasi tezligini va ungacha bo'lgan oraliq masofani hisobga olmagan holatda avariya holatlarini keltirib chiqarishyapti. Nima xabar bo'ldi? Qarama qarshi ketdingiz. Zarlidir. Avvalo bandida sizga topshiryapman. Aynan hozir mana shu qarama-qarshi yurishingiz oqibatida biror bir ko'ngil hodisa ro'y berdi. Buni bilasizmi? Mana hozir bir 10 minutlik yo'lingizni deb kerak bo'lsa bir soatlab mana shu yerda qolib ketishingiz mumkin. Odamlar hayoti bilan bog'liq bo'lgan. Mana bu tomondan yuqori tezlikda transport vositalari harakatlanib kelyapti. Ko'ryapsiz. Ko'prik to'g'rimi? O'zi umuman har bir haydovchi yo'lda harakatlanishni boshlashdan avval yo'lning serqatnovligini, ob-havo sharoitini, yo'lning holatini, yo'lning ko'rinishini hisobga olib, ana undan keyin harakat tezligini tanlashi kerak. Hurmatli haydovchi, nima sababdan qarama-qarshi harakatlanib kelyapsiz? Yo'l harakat qoidasini ikkinchi bandi bor. Transport vositalari qarama-qarshi harakatlanishi o'sha taqiqlanishi. Bu yerdan ko'prik, daryo ustidan o'tgan ko'prik. Yuqori tezlik ko'ryapsiz, transport vositalari oqimi. Ob-havoni qarang. To'g'rimi? Transport vositalari yon oynalari hozir nima bo'lgan? Farlangan, bug'langan. Ko'rish sust darajada. 200 metr yursangiz, burilish mumkin bo'lgan joy bor. To'g'rimi? Nega o'chetdan burilmayapsiz? Ancha. Vaqtdan yutqizasiz, to'g'rimi? Shu sababdan qarama-qarshi yurishga qaror qildim. Qarama-qarshi ravishda harakatlanayotgan transport vositalarining egalarini xatti-harakatini ko'rib, ham jahling chiqadi, ham kulging qistaydi. Jahling chiqishku turganga birovning hayotiga zomin bo'lyapsan, uning tanish shikastlanishiga turtki beryapsan. Kulging qistashi esa burilish joyi bir necha kilometr masofa yo'lda joylashgan. Shu masofa yo'l oldida inson umri nima degan gap axir? Ham xavfsiz, ham jazo chorasiz. Hurmatli haydovchi, haydovchilik guvohnomasi aytdi. Hozir qo'ygan. Minyur aka, hozir yo'l harakat qoidalarining ikkinchi bandini buzib, ya'ni transport vositalari oqimiga qarama-qarshi harakatlanib boryapti. To'g'rimi? To'g'rimi? Yo'q, men chiqdim, o'zimga ham qaytdim. Yo'q, qarama-qarshi harakatlanib boryapsiz, bizni ko'rdingiz, orqaga qaytdingiz. Shoshyapsiz. Shoshyapsiz, tushunasiz, to'g'rimi? Hozir biror bir ko'ngil qolsa bo'lsa nima qilardingiz? Biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa-chi? Sizdan tashqari ham nechta haydovchilar bor? Ichida u haydovchilarning ichida yo'lovchilari ham bor, oila a'zolari bor. Hozirgi haydovchilarimizda sabrsizlik degan narsa bor. Ya'ni, masalan, bir chorrahada svetoforni ayrim haydovchilar albatta faqat birinchi yashil chirog'ida o'tishni xohlaydi.
ya'ni ular go'yoki biror-bir joyga shoshilyaptilar. Ularda svetoforning 2-chi yoki 3-chi yashil chirog'iga o'tish uchun sabr-toqat yetishmaydi. Natijada ular ikkitali 1-3 o'q chizig'ini qo'pol ravishda buzib, ya'ni kesib o'tib, qarama-qarshi oqimga chiqib harakatlanishyapti. Bu yerda ular nafaqat o'zlarini, balki boshqa haydovchilarni ham hayotlarini xavf ostiga solib qo'yishyapti. Turist sharoiti yaxshimas, ko'ryapsiz, yomg'ir yog'yapti. Transport vositalari yon oynalariga qarasangiz, hammasi bug'langan. To'g'rimi? Yuqori tezlikda harakatlanishyapti. O'zbekiston Respublikasida faqat o'ng qo'l qoidasi. Transport vositalari har doim transport vositalari o'ng tomonda harakatlanishi kerak, to'g'rimi? Siz yuqori tezlikda harakatlanayotgan transport vositalari oqimiga qarama-qarshi harakatlanib kelyapti. Bu bilan avariya holatiga keltirib chiqarishingiz mumkin. Demak, siz ham xuddi bu Cobalt haydovchimizga o'xshab transport vositalari oqimiga qarama-qarshi harakatlanib kelyapti. O'zi harakatlanuvchi transport vositasi deb ataluvchi avtomobilni boshqarish oson yumush emas. Sanab turing, haydovchilik guvohnomasi, ogohlantirish taloni, transport vositasini qayd etuvchi guvohnoma, agar avtomobil boshqa kishiga tegishli bo'lsa, ishonch qog'ozi va sug'urta polisi kabi hujjatlarni haydovchi doimiy ravishda yonida olib yurishi va yo'l patrul xizmati xodimlari talab qilganda tekshirish uchun berishi shart. Mana shu hujjatlardan birining bo'lmasligi ham yo'l patrul xizmati xodimlari bilan o'rtadagi munosabatni o'zgartirishga qodir. Majburiy yillik texnik ko'rik o'tilmagan. Demak, jismoniy shaxslar sentyabr oyiga qadar o'tishlari shart. 1-sentyabr, 31-avgust oxirgi kunlari hisoblanadi. Demak, 1-sentyabrdan boshlab transport vositasi agar majburiy yillik texnik ko'rik o'tmagan bo'lsa, vaqtincha jarima maydoniga olib borib qo'yiladi. Mana ancha yillik tajribali haydovchisiz. Texnik ko'rikdan nega o'tiladi transport vositasi? Texnik ko'rikdan o'tilmagan transport vositalari nasos hisoblanadi. Demak, hozir shunaqa deb hisoblashga asosimi transport vositasi? Ha? Demak, inspektorning e'tirozi haqli. Rahmat. Biz o'qitish jarayonida birinchi navbatda shu narsani aytib o'tamizki, mexanik transport vositasi bu xavfli transport vositasi hisoblanadi. Haydovchilik guvohnomasiz mexanik transport vositasini boshqarish uyoqda tursin, hattoki o't oldirish ham mumkin emas. O'rtoq haydovchi, siz yo'l harakati qoidasini 7-bandini buzib kelyapsiz. Ya'ni sizga berilgan vaqtinchalik ruxsatnomani amal qilish muddati o'tgan. Shunaqami? Nima uchun muhr bostirmadingiz? Amal qilish muddati o'tgandan keyin. Mening pechatimiz yo'q dedi. Ana o'tin chiqqan gaylar yo'q edi. Ana o'zi kompyuterda o'tirgan bo'lib, anaqamiz yo'q dedi. Pechatimiz yo'q. Shunda urdira olmadim. Kecha. Keyin? Keyin Yunusobodda provayderga, Yunusobodga borib kelyapman. Hozir vaqti o'tgan, demak, vaqtinchalik ruxsatnoma bilan Toshkent shahar Yunusobod tumaniga borib kelyapti. To'g'rimi? Yunusobodga bordim. Provayderni jo'natdilar deb borib keldim. Lekin yo'l harakati qoidalarida ko'rsatib o'tilgan 7-bandida amal qilish muddati o'tgan vaqtinchalik ruxsatnomalar bilan transport vositasini boshqarish taqiqlanadi. To'g'rimi? Demak, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi bo'yicha ushbu transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Transport vositasi haydovchisi harakat vaqtida haydovchilik guvohnomasi, uning taloni, transport vositasini qayd etish guvohnomasi majburiy sug'urta polislari bo'lishi shart. Yo'l patrul xizmati inspektori xodimi so'ragan vaqtda haydovchi ushbu hujjatlarni taqdim etishi kerak. Demak, sizning hujjatlaringiz bormi? Bor, uyda. Uyda qolib ketgan. Nariga bor, shunda qolib ketgan. Shoshish yoki boshqa oqibatlarda uyda qolib ketgan. To'g'rimi? Demak, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi bo'yicha transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga qo'yiladi. Hozir olib kelaymi o'shani? Olib kelib, hududiy o'sha yo'l harakati xavfsizligi guruhiga taqdim etib, transport vositasini qarshi chorasini ko'rsangiz bo'ladi. Hozirgi vaqtda vaqtincha jarima maydoniga qo'yiladi. Har bir haydovchi biladiki, agarda uzatma ulangan holda bo'lsa, avtomobil o'zi yurib ketishi uchun
kalitni o't oldirish qulfida biroz g'uravorishni o'zi yetarli. Avtomobil siltanib oldiga siljib ketishi mumkin. Ana shuni oqibatida ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Ya'ni biror bir begunoh insonni devorga yoki biror bir tayanchga o'sha urib, ezib qo'yish holatlari ham bo'lgan. Ana shuning uchun biz aytamizki, mexanik transport vositasini boshqarmoqchi bo'lgan shaxs birinchi navbatda tegishli toifadagi o'quv dasturidan o'tishi kerak. Bu B toifa bo'ladimi, BC toifa bo'ladimi? Belgilangan dastur bor. Demak, haydovchimiz haydovchilik guvohnomasini 2018 yil 6-sentyabr kuni oldirgan, to'g'rimi? Haydovchilik guvohnomasini oldirgan haydovchimiz bir oy muddat ichida belgilangan o'sha jarimani to'lab, haydovchilik guvohnomasini olishi shart. Agar haydovchimiz bir oy muddat ichida haydovchilik guvohnomasini olmasa, transport vositasi belgilangan tartibda vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Demak, o'rtoq haydovchi, siz Sirdaryo viloyati hududida qoidabuzarlik sodir etgansiz. Sirdaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan haydovchilik guvohnomangiz olingan. Siz mana shu bir oy ichida kelmagan taqdirda haydovchilik guvohnomangiz hududiy ma'muriy amaliyot bo'limiga borib, mana bu ogohlantirish taloningizni va yetib kelmaganligi sababli 10 kun muddatini uzaytirishingiz kerak edi. Demak, yo'l harakati qoidasining 7-chi bandida ham ushbu holatlar ko'rsatib o'tilgan. Agar haydovchining haydovchilik guvohnomasi belgilangan tartibda yetib kelmasa, hududiy ma'muriy amaliyot bo'limiga borib, 10 kunga uzaytirish huquqi bor. Demak, vaqtida qoidabuzarlikni bartaraf etmaganligi sababli sizga nisbatan yana bir bor ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Transport vositasiz vaqtincha jarima maydoniga olib borib qo'yiladi. Tushunarli o'rtoq haydovchi. Nazariy va amaliy mashg'ulotlarni o'tgandan so'ng hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida imtihondan o'tkazilgandan so'ng tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasini oladi. Ana shundan so'ng bu inson mexanik transport vositasini boshqarishga rasmiy ruxsatnoma oladi. Haydovchimizning qoidabuzarligi vaqtinchalik ruxsatnomani amal qilish muddati o'tib ketgan. Yo'l harakat qoidasining 7-bandiga muvofiq transport vositasi vaqtincha saqlash jarima maydonchasiga qo'yiladi. Vaqtinchalik ruxsatnoma qayerda? Jarima maydonida. Jarima maydonida? Jarima olinganda. Ha, jarima uchun olingan, lekin hali to'lov to'lanmaganligi uchun qo'lingizga tegmagan. Ha, haydovchilik guvohnomasi. Vaholanki, qancha muddatda olinishi kerak edi? 30 kun muddatda olinishi kerak edi. Demak, sizniki 30 kun muddatdan oshib ketgan. Sabab nima bo'ldi? Sabab. Nima bo'ladi, jarima? Yo'l harakat qoidasining 7-bandiga muvofiq transport vositasi vaqtincha saqlash jarima maydonchasiga qo'yilib, unga nisbatan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Demak, o'rtoq haydovchi, siz haydovchilik guvohnomangizni 2018 yil 7-sentyabr kuni oldirgansiz. Ogohlantirish talonini mana bu tomonini o'qib ko'rsangiz, haydovchilik guvohnomasini olib qo'yilgan kundan boshlab 30 kun muddat ichida haydovchilik guvohnomasini to'lovlarni to'lab olish shart. Agar olmasa, transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga qo'yiladi. 18 kun o'tganda men bordim, pravam kelmagan edi. Xo'p, kelmagan bo'lsa, men bulusun ish mumkinligi. Men qarab kelmayman. Endi ertaga vaqtim bor kiramanda. Xo'p, siz o'zingizning vaqtingizga qarab ish ko'rasiz, to'g'rimi? O'zim vaqtim. Qonun qoidaga qarab emas. Qoidaga qaragancha 18 kun o'tganda bordim-da. Xo'p, bir xatir kelmadi. Endi kechikkan bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. 30 kun muddatdan o'tdi. Yo'q, yaqinda. Demak, siz 18 kun o'tganda bordingiz. 19-18 kunda bordim. Mana hozir 31 kun o'tibdi. 31 kun o'tdi endi. Ertaga kiraman-da bo'lsa. Eng achinarli holat shuki, ayrim ota-onalar ham bunga befarq. Ya'ni, masalan, o'g'il yoki farzandlari yoki qizlari haydovchilik guvohnomasiz mexanik transport vositasini boshqarishlariga juda bir sust, loqayt e'tibor berishadi. Va oxir-oqibat qachonki bu og'ir yo'l transport hodisasiga olib kelganda, oxirgi pushaymon o'zingga dushman degan maqolga
amal qilishga to'g'ri kelib qoladi. Kameralar tomonidan aniqlanayotgan yo'l transport hodisasiga sabab bo'luvchi qoidabuzarliklar asosan ikki turga ega. Biri, svetoforning qizil chirog'ida harakatlangan transport vositalarini aniqlasa, ikkinchisi, tezlikni me'yordan oshirgan haydovchilarni ro'yxatga kiritib qo'yadi. Darvoqa tezlik haqida. Transport vositasining tezligini me'yordan oshirish har doim ham yaxshi natijani beravermaydi. Bunga mutaxassisning fikrlari bilan o'rtoqlashamiz. Haydovchi avtomobil tezligini oshirishdan avval birinchi navbatda harakatlanish serqatnovligini, ya'ni yo'lda harakatlanayotgan transport vositalarining sonini hisobga olishi kerak. Demak, yuqori tezlik 70 belgilangan joyda 81 tezlikda harakatlanib kelyapti. Hozir mana ko'rib turibmiz, qo'pol qoidabuzarliklardan biri tezlikni oshirish o'ng tomondan quvib o'tishlar ham hisoblanadi. Sizning yoningizda harakatlanayotgan Damas avtomobilini o'ng tomondan noto'g'ri quvib o'tyapsiz. Agar ko'rgan bo'lsangiz, hozir kompyuterda sizga ko'rsatishdi, ham noto'g'ri quvib o'tyapsiz, ham harakat tezligini oshiryapsiz. 2017 yil hisobida shu o'zimizning Sirdaryo viloyatida 300 dan ortiq yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Shunda 70 dan ortiq fuqaro olamdan ko'z yumyapti. Mana shu yo'l transport hodisalarining aksariyat qismi harakat tezligini oshirish, noto'g'ri quvib o'tish, yoki harakat vaqtida qo'l telefonidan foydalanish, yoki svetofor chiroqlariga amal qilmaslik oqibatida sodir bo'lyapti. Hozir mana siz qilgan qoidabuzarlik bir vaqtning o'zida ham noto'g'ri quvib o'tyapsiz, ham harakat tezligini oshiryapsiz. Demak, o'zi yaqinda haydovchilik guvohnomangizni oldirgan ekansiz, to'g'rimi? Endi ogohlantirish talonizni ham olamiz. Sizga vaqtinchalik ruxsatnoma beramiz. Bir oqimda harakatlanayotganda eng xavfsiz tezlik o'sha oqimning tezligi hisoblanadi. Agarda haydovchi umumiy oqim tezligidan bor yo'g'i 10 km soat tezlikdan yuqori harakatlanadigan bo'lsa, bu yo'l transport hodisasini 10-20 barobar oshirib yuboradi. 70 belgilangan joyda 77 harakatlanib kelyapti. Qoidabuzarlik sodir qilib, hujjatlaringiz ko'zdan kechirilganda vaqtinchalik ruxsatnomangizni amal qilish muddati o'tganligi aniqlanyapti. Tekshiruv jarayonida yo'l harakat qoidasining 7-bandi bor. Transport vositasi haydovchisi yo'lga chiqishdan oldin hujjatlarni, transport vositasi sozligini ko'rish shart. Shundan keyin harakatni boshlash kerak. Demak, siz hujjatlarni ko'zdan kechirmay yo'lga chiqqan, to'g'rimi? Bundan tashqari, mana bu yuqori tezlikda harakatlanishingizga nima sabab bo'lyapti? Telefon. Yo'q, mana tezlikni o'lchash moslamamiz bor. Moslamani ko'rsatyapti 77 tezligingiz. Keling, mana tezligingizni ko'rib oling. Vaqtini ayting bularga. 12:51 da sizlar qoidabuzarlik sodir etyapsiz. Haydovchi tezlikni oshirishdan avval yo'lning holatini, ya'ni yo'limiz quruq, nam, qorli yoki eng xavfli holati muzlagan bo'lishi mumkin. Bu albatta o'z navbatida tormoz yo'liga ta'sir qiladi. Bundan tashqari ob-havo sharoiti, qor, yomg'ir sharoitlarida tevarak atrof ko'rinishi chegaralanadi. Haydovchi buni ham e'tibordan qochirmasligi kerak. Bundan tashqari yo'lning ko'rinishi, yo'lning yoritilganligi, yoritilmaganligi, transport vositasining texnik holatidan kelib chiqib, avtomobil tezligini tanlashi kerak. Va albatta, me'yor degan tushuncha bor. Har bir joyda me'yor bor. Mana masalan, aholi yashaydigan joylarda transport vositasining tezligi soatiga 70 kilometrdan oshirmasdan qilib belgilangan. Kuz fasli yog'ingarchilik mavsumidan iborat. Ayniqsa bu paytda yozgi o'rgangan, quruq sharoitda transport vositasini boshqarishga ko'nikkan haydovchilar ko'pincha yo'l transport hodisasiga uchrab qolishadi. Ayniqsa mayda to'qnashuvlar ko'plab kuzatiladi. Biri ikkinchisining ortidan yetib oladi. Bu nima sababdan yuzaga keladi va ularni oldini olish uchun haydovchi nimalarga e'tibor qaratish kerak? Albatta, har bir mavsumni o'zini injiqliklari bor. Shuningdek, kuz faslini ham o'ziga yarasha injiqliklari bor. Shuning uchun haydovchi birinchi navbatda yog'ingarchilikni,
Yog'ingarchilik bo'lganda albatta avtomobil ichidan tevarak atrof ko'rinishi chegaralanadi. Haydovchi birinchi shuni hisobga olishi kerak. Ikkinchidan avtomobilni ichidan oldit va orqa taraf yaxshi ko'rinishi uchun oyna tozalagichlarni soz holda saqlashi kerak. Keyin avtomobildan boshqarayotganda avtomobilni yoritish jihozlariga ham e'tibor berishi kerak. Undan tashqari yo'l quruq bo'lganda, avtomobilning tormoz yo'li qisqa bo'lsa, albatta yo'l nam bo'lgan holatda, ayniqsa birinchi yomg'ir juda ham xavfli hisoblanadi. Birinchi yomg'irda haydovchi tormoz pedaliga bosib, u o'ylagan masofada to'xtay olmaydi va natijada yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Shuning uchun haydovchilarga maslahatimiz, qishki mavsumda yoki bo'lmasa mana kuzgi qishki mavsumlarda birinchi navbatda avtomobilning texnik holatini tayyorlab olishlari, yangi shinalar sotib olishlari yoki bo'lmasa oyna tozalagich, oyna yuvgichlarini yangilab olishlari va albatta yo'lning va ob-havo sharoitlarini hisobga olib yurishlarini iltimos qilib qolar edik. Barcha imkoniyatlarga ega bo'lgan telefon insonning yaqin ko'makchisiga aylanib bo'ldi. Hozirgi kunda kishini telefonsiz tasavvur etish qiyin. Uzog'imizni yaqin, og'rimizni yengil qiluvchi telefon bizning yaqin ko'makchimiz. Uning asosiy xizmatidan foydalanish albatta kishiga foyda keltiradi. Transport vositasini harakatlanish chog'ida uyali aloqa vositasidan foydalanish esa zararning o'zginasidir. Keyindagi lavhamiz qahramonlari aynan ushbu qoidabuzarlikni amalga oshirishgan. Demak, o'rtoq haydovchi siz yo'l harakati qoidasining 12-bandini buzib, harakat vaqtida uyali aloqa qo'l telefonidan foydalanib kelyapsiz. Hozir u tomonda xizmat o'tayotgan xodimlarimiz har birta haydovchini xatti-harakati bo'yicha bizga ma'lumot berib turibdi. Matiz haydovchisi harakat vaqtida qo'l telefonidan foydalanib kelyapti degan xabar kelibdi. 20D 182D, to'g'rimi? Xuddi ushbu transport vositasi. Demak, me'yoriy hujjatlaringiz, haydovchilik guvohnomangiz, ogohlantirish taloningiz menda, qayd etish guvohnomangiz, sug'urta polisini bering. Demak, haydovchi temir yo'l kesishmasiga yaqinlashayotganda 50 metr masofada alohida ehtiyotkorlik bilan temir yo'l kesishmasiga yaqinlashdi. Temir yo'l kesishmasiga yaqinlashayotgan vaqtda e'tiborni salg'itadigan uyali aloqa telefonidan foydalanish yoki transport vositasida monitor bo'lsa, monitorlardan foydalanish taqiqlanadi. Transport vositasi haydovchisi temir yo'l kesishmasiga yaqinlashayotganda quvib o'tish, qarama-qarshi yo'nalishdan kesib o'tishlar ham taqiqlanadi. Tushunarli. Oxirgi 5-6 yil ichida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan eng ko'p aniqlanayotgan qoidabuzarliklardan biri bu harakatlanish chog'ida uyali aloqa vositasining xizmatidan foydalanish. Uning oqibatlari qanday ko'rinishga ega bo'ladi? Albatta, transport vositasini boshqarish jarayonida haydovchi ko'p harakatni tartibga soluvchi vositalarga e'tibor qaratish kerak. Bunda svetofor, yo'l belgilari, yo'l chiziqlari, oldinda harakatlanayotgan transport vositasi bilan o'zi orasidagi oraliq masofa, piyodalar va hokazo. Bunda haydovchiga umuman ortiqcha vaqt qolmaydi. Lekin hozirgi zamon texnika rivojlanishi bilan haydovchilarimiz mana shu uyali aloqa vositalariga chalg'ish holatlari kuzatilmoqda. Ayniqsa hozirgi kunda avtomat uzatmali qutisi bor avtomobillarda uyali aloqa vositalariga ko'proq e'tibor berilyapti natijada yoki svetofor yoki yo'l belgilari yoki yo'l chiziqlariga amal qilmaslik holatlari kuzatilmoqda. Buning oqibatida og'ir yo'l transport hodisalari vujudga kelyapti. O'rtoq haydovchi, siz yo'l harakat qoidasining 12-bandini buzib kelyapsiz, ya'ni harakat vaqtida uyali aloqa qo'l telefonidan foydalanib kelyapsiz. Hozir qoidabuzarligingizni biz mana bu tomondan kuzatib turibmiz. Tushunarli. Demak, sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Undan tashqari transport vositalari har yili o'tish kerak bo'lgan majburiy yillik texnik ko'rigingiz oxirgi marta 2014 yilda o'tilgan ekan. Undan keyin o'tilmagan. Sabab eski bo'lsa. Qo'l telefonidan foydalanish kerak bo'lgan sabab bo'ldi. Hozir. Bilmadim. Shaxsiy tasdiqlovchi hujjat qayerda? Xuddi shunday. Demak, qoidabuzarliklaringiz
yillik texnik ko'rik o'tilmagan, shaxsiy tasdiqlovchi hujjat yo'q. Keyingisi qo'l telefondan foydalanib kelyapti. Tushunarli. Demak, shaxsiy tasdiqlovchi hujjat bo'lmagandan keyin transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga qo'yiladi. Pasportim bo'lsa kerakmi? Xuddi shunday, haydovchi demak, majburiyatingiz yo'l harakat qoidasining 7-bandida ko'rsatib o'tilgan haydovchi haydovchilik guvohnomasini oldirgan taqdirda shaxsini tasdiqlovchi hujjat, ya'ni fuqarolik pasporti yoki harbiy guvohnoma bilan yurish majburiy. Avtomobil to'xtatilib, haydovchi tekshirilganda me'yoriy hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Haydovchilik guvohnomasi, ogohlantirish taloni, transport vositasini qayd etish guvohnomasi, majburiy sug'urta polisi shart transport vositasini boshqarish uchun. Ushbu hujjatlaringiz bo'lishi kerak. Ushbu. Bormi shu hujjatlar? Bor edi, hozir uyda qolib ketdi. Uyda saqlash uchun berilmagan-a har bir hujjat, bilasiz. Qolaversa, davlat raqam belgisiga e'tibor qiling. Nega unaqa oppoq rangda? To'g'rilaymiz. Nega unaqa bo'lib ketgan o'zi? Qum qog'ozda ishqalanmaganmi? Yo'q. Qanaqa bu holiga kelib qolingan? Shu masalan, Toshkent shahridagi video kuzatuv moslamalari orqali aniqlanadigan yo'l transport hodisalari yoki qoidabuzarliklar davlat raqam belgisi orqali ro'yxatga kiritiladi. Agar sizni shuroq bir qoidabuzarlik sodir etadigan bo'lsangiz, bu holatda sizni video kuzatuv moslamalari aniqlay olmaydi. Bilasizmi shu narsani? Bu qanday holatga, unaqa holatga kelib qolgan? Ta'mirlanadi. Bu ham qoidabuzarlik hisoblanadimi? Qoidabuzarlik hisoblanadi, davlat raqam belgisini yaroqsiz holatga keltirish hisoblanadi. Demak, davlat raqam belgisi davlat standart talablariga mos emasligi uchun haydovchimizga yo'l harakat qoidasining 7-bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Tungi vaqtlarda harakatlanish qoidalari bu haydovchilar uchun alohida bir mavzu. Shunday emasmi? Albatta. Tungi vaqtlarda haydovchiga ko'rinish cheklanadi, tevarak atrof ko'rinishi chegaralanadi. Shuning uchun haydovchi shuni bilish kerakki, avtomobil faralari faqatgina cheklangan masofani yoritib beradi. Shuning uchun haydovchi birinchi navbatda tezlikni pasaytirishi kerak. Hozirgi kunda haydovchilarimiz tomonidan tashqi yoritish jihozlarini almashtirish holatlari ko'zda tutilyapti. Tashqi yoritish chiroqlaringiz nosoz holatda. Tashqi yoritish chiroqlarini yo'qing. Keling o'zingiz. Mana qarang. Transport vositasi mototsikl deb o'ylashligi mumkin-da, qarshingizdan ro'paradan kelayotgan avtomobil haydovchisi. Demak, o'zingizdan yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Buni ko'rmayapsizmi hozir? Ko'rmay qoldingiz-a? Endi qarab. Hoz qarab qoldingiz. Yo'lma-yo'lki menimcha nosoz holatga kelib qoldi. Harakat vaqtida sezilmadimi o'sha yoritish chirog'i me'yorda yonmayotganligi, yo'l to'rig'i yoritilmaganligi? Biror qolmayapti. Transport vositasini boshqarib chiqqanligingiz bo'yicha sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Har bir avtomobil zavodi ishlab chiqarilayotgan avtomobillariga turiga mos holda tashqi yoritish jihozlarini o'rnatib chiqaradi. Mana shularni standartga to'g'ri kelmaydiganlarga o'rnatish mumkin emas. Bu yo'l harakat qoidalarida ham ko'zda tutilgan, aytib o'tilgan. Buning oqibatida ushbu haydovchilar boshqa haydovchilarni ko'zini qamashtirish holatlariga olib kelmoqda. Yo'q aka, bu tushunmas. Ko'm-ko'k yonmaydi dedi. Oldim mana qo'ydim. O'zi yonib turibdi-ku, o'z ko'zida ko'rinib turibdi-ku bu. Hozir buni dalil qilsangiz, sizga qarama-qarshi kelayotganlarga xalaqit berdi. Demak, bu boshqacha ko'ryapsiz. Bu kuygan. Mana bu. Dalil boyagi. Mayli, uning faralariz qo'shimcha sizda transport vositasi avtomashinangiz texnik ko'rikdan ham o'tmagan. Texnik ko'rik muddati ham o'tib ketgan. Qachon o'tgan ekan oxirgi? 2016-yil mana texnik talonni almashtirganlar, o'shandan beri texnik ko'rikdan o'tmaganlar. Demak, 2018-yil. Uzr, aka, uni ko'rmay qolpan. Anchadan beri gayi to'xtatmagan ekanmi? Qolgan hamma narsam bor, hammasi. Demak, agar texnik ko'rikdan o'tganingizda o'sha yerda, o'sha diagnostika tarmoqlarida
bu fara chiroqlarini ko'rib, istalgan paytda texnik muhr bosilmagan bo'lardi. Uzr, hozir qildiramiz. Transport vositasiga belgilangan tartibda o'rnatilgan tashqi yoritish jihozlari bor. Ana shularga mos keladiganlarni o'rnatishga ruxsat beriladi. Hozir ko'rsatilayotgan video tasmalar asosan video kuzatuv moslamalari orqali Toshkent shahrida chorrahalarda aniqlangan yo'l transport hodisalari. Ulardan asosiysi shoshqaloqlik oqibatida yuzaga kelmoqda. Video kuzatuv moslamalari orqali aniqlangan ushbu yo'l transport hodisalari haydovchilarning qanday xatolarini ko'rsatmoqda? Birinchi navbatda albatta tezlik. Undan tashqari svetofor ishoralariga bo'ysunmaslik. Piyodalarga yo'l bermaslik, kesib o'tish taqiqlangan yo'l chiziqlarini kesib o'tish yoki uyali aloqa vositalaridan foydalanish, asosan mana shunaqa qoida buzarliklar yaqqol ko'rinib qolayapti. Eng avvalo har bir haydovchidan iltimos shoshmaslik, shoshmaslik. Ko'plab yo'l transport hodisalar shoshish oqibatida yuzaga kelyapti. Va niyatimiz haydovchilarimizga haydovchilik guvohnomasi faqatgina yaxshilik olib kelsin. Hech qachon kulfat, muammo olib kelmasin. Harakatlanish xavfsizligini ta'minlash uchun har juma emas, har kun, har soat, har daqiqada mas'uliyat hissini tuymog'imiz yo'l transport hodisalarining kamayishiga turtki beradi. Bunda har kim tarbiyani oilasidan boshlamog'i kerak. Yaqin daqiqalar davomida diqqatingiz markazida avtopatrul dasturi bo'ldi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.